Salom, sizlar bilan Veldor va bugungi videomizda ekranda ko'rib turgan o'yiningizlar, ya'ni GTA 5 ni telefonga o'rnatishni o'rgataman. Albatta, do'stlar, aytishingiz mumkin GTA 5 telefon uchun chiqmagan deb o'ylashingiz mumkin, aytishingiz mumkin albatta. Ya'ni do'stlar, GTA 5 telefonga hali to'liq versiyasi chiqqani yo'q, lekin 07 beta versiyasi chiqqan. Albatta, do'stlar, sizlar ham o'ynab ko'rishingiz mumkin buni. Buni Telegram kanalimga yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalim esa video opisenasida bo'ladi. Uyurdan kirib apka ko'rinishda bo'ladi bu. Buni fayli 400 MB'dan oshiqroq bo'ladi. Albatta, do'stlar, apka hozir buni test qilib ko'ramiz. GTA 5 beta versiya, do'stlar, buni beta versiyasini ham hisobga olish kerak. Ya'ni sizlar GTA 5 ni telefonda o'ylab ko'rasizlar, bu nerealni bo'lgan narsa, do'stlar. Sal qotishlar bo'lishi mumkin, mana hozir o'tib keldim va buni hozir nimadir bosish kerak nima? Mana buni bosish kerakmi? Mana do'stlar, mashinaga mindim. Endi sayohat qilib ko'ramiz. Apshi. Burilishlarda hali ancha muammosi bor ekan. Buni hisobga olish kerak. Mana do'stlar, GTA 5 shahari o'zingizlar ko'rgan bo'lsangizlar kerak kompyuterda. Albatta, do'stlar, bu o'yin juda ham hajmi katta. Menimcha telefonga haligacha chiqmasa kerak, chunki to'liq versiyasi chiqmasa kerak deb aytdim do'stlar, ya'ni to'liq versiyasini chiqarish uchun kamida bir 10 GB ketib qolsa kerak. Agar kichraytirsa telefon uchun. Chunki GTA 5ni bilsanglar 100 MB'dan oshiq MB'ga sotib olishimiz, 2 GB'ga sotib olishimiz mumkin. MB dedim men. Azorlik uchun uzr do'stlar. 100 GB'dan oshiq turadi GTA 5ni full versiyasi. Mana do'stlar, GTA 5 o'ynayman. Realni sizlar bilan. Hech qanaqa fake emas. Sakrab ko'ramiz, sakrashmi? Nima yaqinlashish ekan bu? Mana sakrashish. Mana ur. Mana do'stlar, GTA 5 endi tepadagi. Mana bu nima ekan? Ha, bu batta mashina talashimiz mumkin ekan, mashina. Color. Uf, вообще o'rtoqlar. Mana shunaqa. BMW bor ekan, вообще gap yo'q. Mana ozroq qotyapti. Bu beta versiya hisob uchun kela yaxshi natija. Mana endi o'ynab ko'ramiz. Bo'lsa вообще burilishlari вообще qotishlar, akalar qotishlar bo'lyapti. Xullas, akalar, bugungi videomiz shu edi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib kanalimga obuna qo'ying. Menga negativlar kerak emas, akalar. GTA 5 chiqmagan, unaqa bunaqa deb. Do'stlar, men o'ynab turibman. Ishonmasangiz yuklab ko'ringlar, do'stlar. Telegram kanalimda bo'ladi GTA 5. Telegram kanalimda kirib yuklab ko'rasizlar. Yurmay. Do'stlar, keyingi videolarimizda GTA 4, GTA San Andreas o'yinlarini chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar like'larni bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bo'lib qo'yib, bizani nima podeshka qilib tursanglar, sizlarga chotki videolar chiqarishda harakat qilamiz va chiqaramiz albatta, do'stlar. Demak, mana bu salto toyligan вообще. Xo'p. Yuguramiz. Xo'p. Yuguramiz. Xo'p. Mana do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Demak, do'stlar, biz telefonni GTA 5 ni ko'rdik. Mana GTA 5 bor, lekin beta versiya, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. GTA 5 beta versiya do'stlar. Qarochi, bugungi video yoqqan bo'lsa yana bir bora videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan har doimlik Veldor YouTube kanali bo'ldi. E'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling do'stlar.